Bugun sizlar bilan Selimax'da qaysi liniyasi qanaqa yuzga tushishini obzor qilamiz. Agar yuzingiz quruq, ta'sirchan bo'ladigan bo'lsa, aynan shu seri liniyasi sizlarga to'g'ri keladi. Yuzni chuqur namlantiradi, oziqlantiradi, qizarishlarni ketkazadi, yuzni tinchlantiradi va yuzni baryerini tiklab beradi. Agar yuzinglar ta'sirchan, qizaruvchan va aknega moyil bo'ladigan bo'lsa, shu Noni liniyasi sizlarga mos keladi. Yuzni tinchlantiradi, oziqlantiradi, narsa toshishini oldini oladi, qizarishlarni ketkazib beradi va yuzga energiya beradi. Agar yuzinglarda poralar, qora tochkalar va ugridan qolgan dog'lar bo'ladigan bo'lsa, aynan shu sariq liniyasi sizlarga to'g'ri keladi. Ugridan qolgan dog'larni ketkazadi, poralarni yopadi, qora tochkalarni ketkazib beradi. Agar yuzinglar yog'li bo'ladigan bo'lsa, shu liniyasi sizlarga to'g'ri keladi. Yog'lanishlarni kontrol qilib, yuzinglarni yaltiratib, zo'r qilib qo'yadi. Agar yuzinglar normal bo'ladigan bo'lsa, shu liniyasi sizlarga to'g'ri keladi. Yuzni yumshoq tozalab beradi va kundalik uxlashga juda ham yaxshi to'g'ri keladi. Bularni har doimgidek Aysham Cosmetics'dan topsanglar bo'ladi. Narxlari Telegram kanalimizda.